cevap radar olmaydı, tezkarı qilib qo'ysa nomerdi. Islom aka, tezkarı qilib qo'ysa radar oladi, lekin qor qadab qo'ysiz umuman ko'rinmaydi nomeringiz ham, okey? Ey, shuni obunachilarga qo'yib beraylik, kommentariyaga yozinglar do'stlar. Bularni yozinglar, o'shanga qarab biz ham shunaqa yuramiz. Qamab qo'yishmasin. Lekin boru mümkün emas bundan yurish, tavsiya qilinmaydi. Ato buni bu yerda kodlari bor, ya'ni olish mumkin, ehtimoli bor. Okey, video nomer haqida emas edi. Sizlar bilan Jaksaray boshdasi to'g'risida gaplashamiz. Birin-ketin ma'lumot berishga harakat qilaman do'stlar. Eng qiziqarli tomoni 11 ming dollar vita pasport bilan kelgan bo'lsangiz, avtomashinani olib ketish mumkin. Videomizni boshladik. Pul yuraman, soqqani soqqaga uraman degan akalarimiz uchun maxsus taklif. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Omonmisiz? Xo'p, bizda katta yengillik, Jaksaray mashinalarimiz yetib keldi. Oyiga 2000 dollar foyda qilaman deganlar bo'lsa agar, aha, bemalol kelsa, avtolizing orqali 10000 dollar asosida xarid qilishligi mumkin bitta pasport o'ziga. Bitta pasport o'ziga. Joy so'ralmaydi, plastikdan bitta pasport o'ziga shartnoma asosida olishadi. Men misol uchun pulimni sop keldim. Misol obunachilarga mani nomimdan kelgan bo'lsa, qanadir chegirmalar qilib beriladimi? Albatta, bizdan bonuslarimiz bor. Nimadir chiroyli qilib ketkizoramiz, aka. Xotiramiz. Pulidan ham kelishtirib berasizlarmi? Kelishtirib beraman, aka. Umumiy. Kelsa, albatta. Bo'ldi, gap yo'q. Birin-ketin ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Boshlang'ich narxi qimmat. Boshlang'ich to'lovi 11 ming dollar, shuni aytib o'tib ketdim, aka. Aha, bo'ldi, gap yo'q. Lekin oyiga 2 ming dollar foyda qilishsa bo'ladi, o'zini o'zi ham yopadi. Qora qozonni ham qaynatadi, islom aka. Gap yo'q, haqiqatda 2000 dollar topish oson emas, lekin topsa bo'lar ekan avtomashinada. Xo'p, bu endi qatdan kelib chiqib degan savol ham qiyin edi. Okey, Jakka o'zi bilganlar biladi, o'zingiz bilasiz. M3larimiz ham, M4 mashinalarimiz ham albatta bor. Bemalol xarid qilishligi mumkin. Endi buni bitta obzor qilamiz. Sizni videoyingizda Jaksarayni bittami ikkita videosi bor. M3larniki ko'p, M4larniki ko'p. Keling Jaksarayni batafsil obunachilaringizga ko'rsatamiz. Albatta, keling. Ichida yangiliklar bo'lgan deyapsiz. Albatta. Oo, vesingiz qancha? Ha? Vesingiz. Bordi 130 kilo. 130 kilo. Sinab ko'ramiz. Sakrenchi. Oh, bo'yingizchi? Bo'yim 197, 198. Patologiga tegib olasizmi yo'qmi? Qani ko'ramiz. Meniki ozgina tegdi. 190 ekan-da, qani sizniki? Meniki tegmaydi mana. Mani bo'yim bilan sizni bo'yingiz farqi bor. Taxminan 2 metr chiqasizmi? Ha, 197 atrofida chiqaman, aka. Lekin ko'ros mana bu yerda pechkalar ham ishlab yotibdi, isitibdi. Sidenalar ham bemalol keng, aka. Bemalol sig'ib o'tirib. Orqada bittamta hoji otalar o'tirib bo'lsa, misol uchun-da, televizori ham bormi? Albatta, aka. Buni hammasini iloji bor. Oh, mana bemalol musiqa. Mana bu upravleniyasi bor, yana pulti ham bor upravleniyasi, aka. Bitta anaqani ko'ring, video registratsiyalarini ham. O, video registratori zavodskiy qo'yilgan. Zavodskiy qo'yilgan, aka. Oho. O, monitori ham bor ekan. Albatta, orqa kamera, klimat kontrol, hammasi bor, aslom aka. Gap yo'q. Nechta o'rindiqlik? Xo'p, 21 ta o'rindiq, 20 ta passajir uchun, haydovchi uchun bitta. Bitta. Tushunarli. Endi bu avtomashinani orqa o'rindig'i ham bitta o'tirib ko'ringchi, bitta ko'raylik-chi. Sizda qo odam o'tirsin, bitta ko'raylik. Mana, aslom aka. Mana. Bemalol. Sidinasini ham sig'dim, gram deysiz, ana orqa oldi qilsa bo'ladi. Yana bitta type C portlari ham bor, aka. Mana bemalol. Mana do'stlar, ko'rindigini bitaman. Bemalol. Yana pardasi yaxshi o'zi, quyoshda misol uchun bemalol to'sib qo'ysangiz, bunga ruxsat bor, yo'q emas, aka. Qishda pechkasi qanaqa? Aka, o'zingiz ham ko'rasiz, ancha isitgan. Lekin yozda man yozda ko'rganman, kanizlaringni ham u oxirgacha bemalol muzlatadi. Chunki hozir paytdagi to'rtta to'rtta bo'lardi, hozir hamma bitta odam tepasiga qo'yilgan bular. Zakaz asosida bu bizaga chiqadigan shu rasmiy dilerdan xarid qilishingiz mumkin. Buni Qozog'iston zborkalarga chiqazotgan ham bor, yo'q emas, aka. Biz rasmiy diler faqat bizaga olib kiramiz bu mashinani. Boshqa odam olib kira olmaydi buni. Olib kirsa ham, aka, Xitoy o'zini bozorda sotilayotgan mashinani olib kiradi. Ichki bozoriga. Hech kim garantiya bermaydi. Bunga garantiya qanaqa? Xo'p, bunga garantiya 1 yil 25 ming probek. 25 ming probek. O'zi chunki nimaga kam deysiz mumkin. Chunki mashina uncha buzilmaydi. Agar kasallik chiqadigan, zavodskiy defekt chiqadigan taqdirda ham, aka, 1 yil asosida bemalol chiqadi.
Xo'p bo'ladi. Motori qanaqa? Motori atmosfer. Ochaylik, ko'raylik, atmosferni propan, metan cho'rar ekan-da. Qor sog'inganlar bormidi? Lekin yoshlikda eslaydigan qor ekan bor. Nu, ozgina ekan kelganimga, ozgina bo'lganiga nisbatan, lekin rasa yoshlikni eslatdi. Hozir bu bizga kelgani yengilik. Ko'pchilik atmosferni qiynalayotdi. Hozir paytda bu ikki turbina bo'lib keldi, yangi parchasi. İki turbina bo'lib keldi. Yangi parchasi. Oho. Propan qo'ysa bu qattonchilar. Xullas, mana shu yerdan ochilish kerak edi mana. Bo'l topdim. Topdim. Yap yo. Xo'p. Turbina motor deyapsiz buni? Turbina motor. Xo'p, turbinasi qani buni? Turbinasi. Turbinasi yo'q buni. Ha, mana mana topdim turbinasini. Bo'ldi, topdim mana bu tomondagi. Mana. Ha, yashirib qo'ygan ekan. Chunki nimani hisobiga turbina qildinglar desangiz, bu yurayotganini bildirish kerak emas. Odam o'rtganda, chunki 2 tonna bo'yotdi-da, 20 ta odam olsa bir o'rtacha hisob 2 tonna 50 undan oshiqroq bo'ladi. 2 turbina bo'lyapti shunda. Albatta, o'shaning uchun ham oddiy motorga kuch kiritganmiz. Kirilgancha asos turbinaga ham javob beramiz. Ana do'stlar, agar propan o'rnatgan bo'lsak-chi? O'zi oki gazni ko'pchilik qiynaldi, siz tanda oki o'zligi bilishadi. Hozir turbinani hisobiga mashina o'zgartirmak kerak. Bo'ldi, gap yo'q. Xullas, bu avtomashinaning uzunligi qanaqa? Taxminan. Uzunligi 6 metrcha bor. 6 metrcha bor. Tepaligi 1-2 metr deylu. 2 metrdan ozgina oshiroq ekan tepasi. Mana. Chunki 2.5 metr atrofida bor. Shunaqa. Gap yo'q. Xo'p, buni UzDrive'dan kelsa, 11 ming pul bilan kelsa, necha soat topchi ketadi? 1 kunni. 1 kunni. Yo'q, 1 soat deylu. Ha, 1 soat. Hal bo'ladi, borishadi. O'zligi klient bo'lib borishadi. Biz o'rtada turib pul yeb, unaqa narsa qilmaymiz. Salom aka, biladi. Agar mobodo bitqizalmay qolsak, aka biz o'rtada yuchamiz, telefon qilamiz, bizani klientimiz. Chunki bizdan shartnomani ko'rgandan keyin baribir xohlasa ham o'zligini lizing ham chiqaradi. Tushunarli. Bizdan shartnoma ofitsialni diller asosida bo'lgani uchun ham, aka. Tushunarli. Orqalarini ham bitta ko'rsatsak, orqa ko'rinishlarini ham. Xo'p, qo'sh balonlik ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Orqa sotmaydimi? Yo'q, mo'pi. O'zi aytasiz qo'shib hali o'z qilinishi ham bo'ladi. Gap yo'q. Mana do'stlar. Propanni mashinaning tagiga qo'yishsa bo'ladi aka. Mana do'stlar, bu yerga mana pechka qo'shimcha do'stlar, orqa isitishlik uchun. Oho. Bo'ldi. Bu qotdi aka. Qotdimi? Bo'ldi. Gap yo'q. Mana tay qismlari ham zapaskani olsa, adashmasam, propan qo'yishingiz bo'ladi. Bir 3-4 ta balon qo'yib olsangiz kerak. Mana shu propan tagiga joy bor-da tagida. Xullas, metan o'rnatganlar bor, ha bunga. Albatta, turbogan metan qo'yishotdi, u oki ozgina bu gaz o'zini gazligini bildiradi boshlanadi. Turbinaning hisobiga o'sha propan qo'yishimizni maslahat beraman. O'shanga ham biz benzin motor olib qilganmiz. Oldin gaz o'zi tayyor kelardi-ku. Hozir benzinligini o'sha obunachilar so'ragan uchun ham, tanib o'tirsa oilasi so'ragan uchun ham oki shunaqa qilamiz. Gap yo'q. Xo'p, bo'ladi. Endi sekingina yopsak bu avtomashinani. Opa, bu avtomashinani narxi qanaqa? Xo'p. Intriga qilinglar, boshlang so'lovini aytdi. Telefon qilishsan, aka, kelishtirib beraman. Chunki men bitta narx aytgan bilan obunachilar ey deyishadi, aka. Telefon qilib sunnat asosida kelishtirib, jaydari qilib, qo'lni tashab, 5 top bemalol kelib xarid qilishligi mumkin. Qisqacha, aka, jak padvalit qilib uyaltirib qo'ymagan. Hattoki kuzupini ham, misol, ko'pchilik so'raydi. 80% aka metalldan iborat. Ansi baxvat mashina oki, chunki Rossiyaga ham jak imushlarda juda ko'p qatnashadi oki. Nimani hisobiga qishda ham, yozda ham bemalol yurib beradi. Gap yo'q. Baxvat mashina. Tushunarli. Endi misol, bitta detal ketib qolgan bo'lsa, oddiy misol, buferlar ketib qolgan bo'lsa, nalichida tayyormi? Hammasi jak sanini okida diskasiga cho'm, tayyori bor. O'zlaringda bitadi. O'zlarimizda bitadi, kelishadi, o'zimizdan bolalar alishtirib berishadi oki, xaridimiz bemalol. Temir oki babi kerak bo'ladi zapchat. Gap yo'q. Ertalab yangilikni aytib o'tib ketay, mashina yillar o'zida 12 viloyatda ham filialimizni ochamiz. Har bir filialda zapchatlari bo'ladi. Ana do'stlar. Undan muammo yo'q bu gap. Yo'q. Ana yangilikni biri. Yangilikni biri. Gap yo'q. Xo'p, men o'zimni ham kecha kech payt bo'ldi, ya'ni bufer oldi, bufer turib oldim. Gap yo'q. Xullas, aka meni ko'rsib o'tib ketinglar. Kamerasi ham ikkita. İkkita. Nima sababdan? Bemalol orqani keng ko'rsatishlik uchun, aka. Haydovchiga ham yengil, elektron rul,
kruz kontrol hamasi bor. Men haydovchim charchamaydi yoki qiynalmaydi, bemalol haydaydi. E yana bir xilgilar so'raydi-da, kreditga ham olsak bo'ladimi deyshatdi. Yoki kreditga chiqazotdi, 5-6 bankli uni biz yo'llanma beramiz, bemalol shartnomani olishadi, xarid qilishligi mumkin. Misol taxminan qancha summa bilan bitib ketadi? Klientlar olyapti. Bir xil oki leasing bilan. Ha, leasing bilan boshlang'ich to'lov bir xil. Boshlang'ich to'lov oki. Endi oyma-oy arzonroq chiqadi leasing. Uzdrive'dan kelsa $1,000. Yo, $1,000 o'tolmaymiz, oke. $1,000 bor. Biz hal qo'ylagan holda minimal narx qo'yamiz, oke. Dealer bo'lganimizda ham biz o'zimizdan ko'rsatishimiz kerak, arzonroq sotishimiz kerak. Kelishsa, oke, xursand chiqasoram. Xudo xolasa, gap yo'q. Xullas, kelishasizlar do'stlar. Sizga ham kattakon rahmat ma'lumot uchun. Alloh razı bo'lsin. Sog' bo'linglar do'stlar, ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar.